5 xonali sizlarga 139 dollardan 1 kvadrati, 5 xona, 151 kvadratli joyimizni baraka qilib yuboramiz. Farg'ona shahar УВД ni oldimidi bu? Farg'ona shahar УВД ni oldi. Ko'rib turibsizlar, mana shu joyni yarmi, mana shu bitta podyezdni yarmi mana shu sotiladi. Подвал i bemalol telefon qilaverasizlar, egalari raqamini qo'yib beryapmiz. Ba'dan форточка si bor, nariyoqdan форточка si bor. Nima bo'lsa, mana o'shanaqa подвал ga ochilgan. U yerda ham подвал ga ochilgan. Bizneslar подвал da. Sizlarga barakaga. Mana ichkariga ham kirib oldik. Ichkaridan ko'rinish holati, bu joyimiz подвал hisoblanadi. 151 kvadrat. 5 xonali. Ko'rishlar ham mumkin. Bu yerda biznes qilsalar ham bo'ladi, shirinlik, tort magazin, ya'ni biron nima qilsalar ham bo'ladi. Biznesga juda ham zo'r joy ekan haqiqatdan ham. Mana bu yerda санузел, hojatxonalar bemalol ikkitadan sig'adi. Balandligi ham baland, bemalol. Xohlasalar ham uy sifatida foydalansalar ham bo'ladi. Dokumentlari noturarda, kadastr hujjatlari bor. 151 kvadratli pishiq ishda bo'lgan. Bu перегородка lar betonda to'silgan. Joyimiz juda ham zo'r holatda. Remontini qilib olsalang, narxiga haqiqatdan ham стоит. Juda ham zo'r holat. Biznesga haqiqatdan lekin zo'r joy. Shirinlikka, sport zal, xohlagan bizneslarni qilsalar ham bo'ladi. Pastki raqamlar, egalar raqamini qo'yib qo'yapmiz. Bemalol telefon qilib baraka qilishlari mumkin.